Bundan avval Toshkent viloyati yuqumli kasalliklar shifoxonasi bosh shifokori, viloyatning bosh infeksionist mutaxassisi Guljahon Yo'ldoshova hibsga olingani haqida xabar qilgan edik. Bunga qadar Guljahon Yo'ldoshova pandemiya sharoitida kasalxonaga kerakli tibbiy uskunalar ajratilmayotgani va o'z rahbarligi ostida hayotini xavfga qo'yib, koronavirus bemorlarini davolagan tibbiyot xodimlariga va'da qilingan mukofot pullari berilmaganini ochiq aytishi ortidan e'tiborga tushgan va uning aynan shunday chiqishlari hamda talablari ortidan tuhmatga uchrayotgan bo'lishi mumkinligi borasida taxminlar yuzaga chiqqan edi. 10 sentyabr kuni Bosh prokuratura shifokorga nisbatan ilgari surilgan rasmiy ayblovlarni ochiqlagan. Ma'lum bo'lishicha, koronavirus yuqtirib olishi ortidan Guljahon Yo'ldoshova rahbarlik qilgan kasalxonada davolanayotgan bir bemorning somatik holati og'irligi, unda nafas yetishmovchiligi mavjudligi va reanimatsion muolajalarga muhtojligiga qaramay u bosh shifokor ko'rsatmasi bilan viloyat ruhiy asab kasalliklari dispanseriga yuborilgan. Bosh prokuratura dispanserda bemorning ahvoli yomonlashib, olamdan o'tgani va buning ortidan marhumning yaqinlari shifokorlar ustidan arz qilgani oqibatda Guljahon Yo'ldoshovaga nisbatan Chirchiq shahar prokuraturasi tomonidan Jinoyat kodeksining 116 moddasi 3 qismi, ya'ni kasb yuzasidan o'z vazifalarini lozim darajada bajarmaslik bo'yicha jinoiy ish qo'zg'atilganini ma'lum qilmoqda. Bundan tashqari Guljahon Yo'ldoshovaga o'zi boshchilik qilayotgan shifoxona byudjetining jami 250 million 800 ming so'm mablag'ini rasvirato yo'li bilan talon-taroj qilish aybi ham qo'yilgani ayon bo'lgan. Shuningdek, Bosh prokuratura mazkur ikki masala yuzasidan bir necha bor tergovga chaqirilgan Yo'ldoshova uzrli sabablarsiz ko'rsatilgan muddatlarda kelmagani, tergov harakatlarini amalga oshirishga to'sqinlik qilgani, u tomonidan sodir etilgan jinoyat og'ir jinoyatlar turkumiga kirishligi, shuningdek, uning jinoiy faoliyat bilan shug'ullanishiga barham berish, qochib ketishining dalillarni yashirishi yoki yo'q qilib yuborishining oldini olish maqsadida sud ajrimi bilan unga nisbatan qamoqqa olish ehtiyot chorasi qo'llanilganini qo'shimcha qilgan. Shu tariqa 8 sentyabr kuni Chirchiq shahridagi go'zallik salonlaridan biridan shoshilinch hibsga olib ketilgan Guljahon Yo'ldoshova mansabga sovuqqonlik bilan qarash va o'zlashtirish yoki rastrata yo'li bilan talon-toroj qilish bo'yicha ayblanmoqda. BBC mazkur rasmiy ayblovlarning ilgari surilishiga nima sabab bo'lganini bilish maqsadida Yo'ldoshovani himoyasiga olgan advokat bilan bog'landi. Advokat hozircha bular dastlabki ayblovlar ekani, tergov harakatlari davomida ular o'z tasdig'ini topishi yoki topmasligini ma'lum qildi. Advokatning so'zlariga ko'ra, Guljahon Yo'ldoshova bir qancha xodimlarning imzosisiz ularga oylik maosh yozish va shu orqali shifoxona byudjetiga 250 million so'm zarar yetkazishda ayblanmoqda. Hujjatlarda bu xodimlarning ismi-sharifi bor. Agar tergov davomida ular o'zlari oyliklarni olganini tasdiqlasa, ushbu ayblov o'z kuchini yo'qotishi mumkin, deydi advokat. Yo'ldoshovaning himoyachisi, shuningdek, bemorning o'limi bilan bog'liq holatga ham aniqlik kiritib o'tdi. Uning aytishicha, vafot etgan bemor boshqa kasalxonaga ko'chirilgan kuni boshqa shifokor navbatchilik qilgan va bu hol ham o'z isbotini topsa, mazkur ayblov Yo'ldoshova gardanidan soqit bo'lishi mumkin. Ayni vaqtda Chirchiq shahrida saqlanayotgan Guljahon Yo'ldoshovaning yaqinlari koronavirus yuqtirib olgach, davolanib chiqqanidan so'ng uning to'la tuzalmagani, hozirda salomatligi yaxshi emasligini aytmoqda. Bundan avval manbalar BBC'ga Yo'ldoshova viloyat tibbiyot tizimidagi muammolar to'g'risida matbuotga ochiq gapirgani hamda o'z xodimlari mehnat sharoitini yaxshilash yo'lida qator talablar qo'ygani ortidan u va Toshkent viloyat sog'liqni saqlash boshqarmasi rahbariyati o'rtasida nizo yuzaga chiqqani, bosh shifokor endilikda ana shunday nizolar qurboniga aylanayotgan bo'lishi mumkinligini ma'lum qilgan edi. Shifokor faoliyati bilan yaqindan tanish bir manba BBC bilan suhbatda Guljahon Yo'ldoshova so'nggi paytlarda o'zining shifoxonasidan yuqoridan yuborilgan tekshiruvchilarning qadami armay qolgani, ular xato va kamchiliklar topishga jon jahdi bilan urinayotgani haqida gapirib berganini aytdi. Ushbu manba Guljahon Yo'ldoshova o'zining faoliyatiga nisbatan bosim deya hisoblagan barcha tekshiruvlarni batafsil qog'ozga tushirib yurgani va bunday bosimlar to'g'risida yuqori tashkilotlarga
arz qilganini qo'shimcha qildi. BBC ixtiyoridagi Guljahon Yo'ldoshovaga tegishli yozuvlarda u 2017-yilda Toshkent viloyati yuqumli kasalliklar shifoxonasiga rahbar bo'lib kelganidan beri ayanchli holatda bo'lgan kasalxonani oyoqqa turg'azish maqsadida viloyat sog'liqni saqlash boshqarmasiga turli talablar bilan 50 dan ziyod murojaatnoma yo'llagani, ammo uning talablari qondirilishi yoki ko'rib chiqilishi o'rniga turli tekshiruvlar yomg'iri ostida qolgani haqida so'z boradi. Bu yozuvlar Yo'ldoshova o'z faoliyati 2018-yildan 2020-yilga qadar 50 bor tekshiruvga uchraganini ta'kidlaydi. Ko'plab murojaatlar nafaqat e'tiborsiz qoldirildi, balki salbiy natijalar bilan tugadi. Karantin paytida 7 bor tekshiruv yuborildi. Ularning ikkitasi norasman amalga oshirildi. Maxsus kiyimlarda bostirib kirgan prokuratura va SES xodimlari koronavirus infeksiyasiga chalingan og'ir ahvoldagi bemorlarni noqonuniy ravishda tasvirga oldilar, so'roqqa tutdilar. Kasalxona xodimlariga ishlash va bemorlar hayoti uchun zarur bo'lgan tibbiy muolajalarni o'z vaqtida amalga oshirishga to'sqinlik qildilar. Bu holatlarga oydinlik kiritish yo'lida Toshkent viloyat sog'liqni saqlash boshqarmasi rahbariyati bilan bog'lanishga bo'lgan urinishlar yana natijasiz qoldi. BBC esa voqealar rivojini kuzatishda davom etadi.